Bugünkü benim adımız Ali Fit. Ve torsan sen kıymayken 10 da işle bir işler kere. 10 da? Konkurensi bulmasa o sonunda bir parok. Uy, böyle koyu. Üzülü bir kılar. 50 kilo, 60 kilo ve eski yaşam verir. Batılda devam etmemiz. Hamagi salom o'rtoqlar. Bugungi bir mavzumiz Ali Fit Instagramda fitness blogger va shuningdek barcha maslahatlarni beradi. Da, shunaqa desa ham bo'ladi va bepul. Ikkalamiz o'rtamizda hozir battle bo'lib o'tadi. Siz kimga valet qilasiz va kim kuchli deb o'ylaysiz? O'sha boshlandi. Xo'p. Demak, qaranglar, battle qanaqa bo'lib o'tadi? 3 ta mezadan yeberaman va 3 ta biyozadan yeberaman. Va bundan kelib chiqib, o'zingizlar baho deb berasizlar va kommentariyaga kim g'olib bo'lganini yozib qoldirasizlar. Bo'ladi. 3 ta zadanya berib, battlimiz tugaganda oxiriga sizlarga qiziq bo'ladi, arm wrestling bo'ladi. Arm wrestlingda ham kimimiz kuchliligini qo'ysizlar, ko'rib qo'ysizlar bo'ladi. Besimizda rasmiysa 20 kg og'ir bo'ladi. 15 kg. Kimga shunaqa chiroyli formalar kerak bo'lsa, bemalol FTK shopga murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu yerda bunaqa stilni formalardan tashqari, bodybuilding remishoglari, workout uchun napusnik, hamma yo'q bor. Bemalol Instagramga kirib, FTK shopni bersanglar, sizlarga yetkazib berishadi. FTK shop. Xo'p, nimadan boshlaymiz? Okay, birinchi siz berasiz kino. Kamera. Так, yo birinchi siz chaqirdingizmi? Siz nima qilasiz? Ichasiz nima dedi? Don siki. Kamera. Mana yengiroq boshlasak. Unga qarang. Qizil. Chiqmas. Qiyinchilik joylari bor. Workout. Workout. Ko'ramiz. Qolgan zadanyasini diqqat bu zadanya beraman. Qarachi. Ovozlarsiz nima qilasiz? Mana qo'shamiz. Yo'q qo'shamiz. Shu bilan qanaqa qo'rqib qo'ysin? Kitib olasiz. Bu zadanyamiz qaraydi. Bunga o'xshash kerak bizga tushsa. Ammo qo'lamiz qo'lmadi. Qanaqa bo'lsa turish kerak. Ikki oy. Qamusi uchun ketdi. Yaxshi kerak, mana shu holatda.
Yaxshi, qo'ying. Endi aka, siz nima chiqasiz? Mana keyingisi. Da, endi keyingisi biyo zadanga beradi, to'g'rimi? Birinchidan azadanga berdim, endi siz zadanga berasiz. Xo'p do'stlar, hozir Ali akamiz bizga zadanga beradi. Zadanga berishidan oldin bir-ikkita maslahatlar so'raymiz. Aka, zalga chiqibam, bez ximiya trenirovka qilsa bo'ladimi yoki faqat ximiya olish kerak? Mana obdan shaharga juda qiziq bu narsa. Bizga ximiya deb to'liqcha bizga dehqonchasiga, jaydarchasiga gapirdi. O'zi farmakologiya deyiladi, ko'pchilik tushunmaydi, ximiya deydi. Qaranglar. Sportivni dabavkalar u alohida tema. Farmakologiyalar, testosteron, gormon rostlar kiradi. Endi gormon rost testosteron siz ham yosh hozirgi yosh avlodlarimiz 17-16 yoshli, 18 yoshli bolalar hammasi menga yozadi, ko'rsatib tuzib bering. Men testosteron olmoqchiman deb. Testosteron olgandan keyin o'zining gormonal sistemasi razrushenie bo'ladi. O'shani hisobda vaqtincha ishib olasizlar. Keyin foydasi yo'q. Tamiz chiqib ketadi. O'shaning uchun tabiiy o'zingizning testosteroningizni maksimal darajada ishlating. O'sha 35-40 yoshdan o'tganingizdan keyin o'ylab ko'rsangiz bo'ladi. O'shanda ham endokrinolog bilan birgalikda. Yana bitta savol aka. Okay, yana bitta savol qarang. Bizda hozir juda ko'pchilikni qiynagan savol, birinchisi protein zararimi. Bu zarar emas, hammamiz bilamiz. Farmakologiya zararmi? Farmakologiyani agar to'g'ri foydalansa, zararni kamaytiramiz. Lekin baribir ham zarar. Zarari bor. Fakt zarar qoladi va asbobga ta'sir qiladimi? Farmakologiyani agar noto'g'ri foydalansa, asbobga ta'sir qiladi 100%. Turmay qoladi degan gap o'shandan kelib chiqqan. Endi qaranglar, sodda qilib tushuntirganda, biz sport pitaniyadan foydalansak bo'ladi. Buni hech qanaqa zararli joyi yo'q. Protein, kreatin va shunga o'xshash sport dabavkalar. Lekin bilishimiz bo'yicha ximiya bu juda ham zararli va aynan ximiyadan kelib chiqqan shu protein asbobga ta'sir qiladi. Aslida bu asbobga ta'sir qiladigan protein emas, farmakologiya hisoblanadi. To'g'rimi aka? Protein bu oddiy oqsil, zardobidan, tuxumdan olingan parashko, 7 ta tuxumni yoki 1 kilo go'shtni proteinni beradi, bitta porsiya protein. Endi yana bitta narsa, kimga yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, Alifit akamizning yoki Big Sport akkauntiga o'tib, hamma yo'lda bilsalar bo'ladi. Assalomu alaykum deb kutib olaman. Maslahatlar beramiz va sport pitaniya, sport dabavka hamma-hammasini dehqoncha gap bilan tushuntirib boramiz. Da, to'g'risi ochiqchasi gapiruvdik. Gap ko'paytirib o'tirmaymiz, battle da davom etamiz. Keyingisi qanaqa bo'ladi? Xo'p, keyingisi zadanga bering. Endi men aytmayman qanaqa zadanga berishingizni. Shuni obunachilar ham bilish kerak, shu bu maksimalni mani qiynash kerak, shu men maksimalni qila olmasligim kerak bu zadangani. Sizda bitta relsizni ko'rdim, qarachi, ana turnikka 70 kilo ko'targanasiz. Ну, ayrim bodybuildingchilar ham qila olmaydi uni. Ayrimlar qiladi, to'g'ri. O'shaning uchun ham kam holat. Kam holatda o'shaning uchun men sizga silovoy bermoqchiman. Chunki biz ham направление shunaqa yo'q, og'ir vest ishlaymiz. Qo'lda orqa qismiga hamma biladigan operatsiyani o'y sharoitda ham ishlasanglar bo'ladi. Faqat vektor vest bilan ishlaydilar. Shuni sinab ko'ramiz. Davay, aka. Sizni o'zingizni vestingizga moslab. Menga aka, meni vestimga moslamay, menga osonlashtirmay, maksimalda menga qiyin qilib bering, chunki men qila olmayman. Bo'ldi, tushundim. Men buni olamiz. To'g'rimi do'stlar? Aka, rasa tayyorlayapti. Men chigarim ezaman deb. Ay, menga yomonlik yo'q ona qilib. Baribir sportivni interes bo'lish kerak, azart bo'lish kerak, to'g'rimi aka? To'g'ri degan bo'lish. Agar konkurentsiya bo'lmasa, o'sish bo'lmaydi. O'zingizga moslab olasiz. Qarang. Yelka kengligida qo'yib olasiz.
oyog'ini qo'yamiz i vest qo'yamiz. Gapiriz. Siz birinchi qilib ko'rsatib bering, maksimal qancha vest bilan qilasiz? Demak, shuni qilib beraman. Vest qo'yamiz shunaqa. Birinchi 60 ta qilib ko'rasiz? Ha, birinchi 60 ta. Sal ustini qo'yasiz. Ashta qo'ysangiz bo'ladi. Всё. Shu yerga to'g'rimi? Xo'p, qo'y. 20. 40 kg. 60 kg. Yengilroq ekan, qo'yaver. Amplituda qanchagacha tushish kerak? Xohlagansiz. 80. 80 ni? Ko'rasiz. Da. Ko'taramiz. 90 chiqyapsiz. Ko'taramiz. Tushirdiz, ko'taramiz 3 marta. 3 marta siz. Hoppa. 60 kg olding? Yo'q, men aynan sizni vesiz bilan qilyapman. Ya'ni 80 bilan shuna qilishim kerak, to'g'rimi? Ba. 80 mi 60 mi? 3 marta chatga. Yo'q. Qilibsiz. 60 qilolmas, 80 qilolmasam yutqazami? 60 qilsam ham yutqazami? 80 qilishim kerak, to'xtatdim. Anoni top qo'rlaydi. Xo'p, qara. Shunda tushib chiqishim kerak oxirgacha. Qo'ymay turing, qo'ymay turing. Bizda bitta ana bu. Mantidim. O'zim, bu endi 100 kilo qilsa ham bo'lardi, lekin anda tosh yo'q ekan. Ketdi, ketdi. Buni uchun o'zim chiqib qolishim kerak. Xo'p, bola, tizzay, nagruzka tushyapti. Bilan oyog'im sinib ketadi. Agar og'ir bo'lsa, to'xtataman, yetavering bu yoqda. Tepiroq qo'yaman, o'sha tepiroqqa. Bilan oyoq uzilib ketadi. Da. 60 ga tushing. Qo'y, o'g'li, qo'y. Qo'chi. Mana. Normal. Ne? Oyog'im og'ir. Tizza bor-ku shu. Egilib turib sindib ketadi dedik-a. Ataka. Yaxshi, aka lekin. Chotki. Zo'r. O'zingiz bilasizga. Gap yo'q, moshni. Endi men undaqa 80 kilo deb o'tirmayman. Yo'q. Nolma, nechchi bo'ldi? Bitta narsa, qilgan narsalarni joyiga olib borib qo'yinglar, obязательно zalda eshiklardan chiqmasin. Anu badan kichkina bo'lganidan ham vujudi kuch bo'ldi, aka. Ha, bilaman. Hurmatdan, respekt, respekt. Gapirdi. Endi men sizdan beraman, ha? Qiyna o'tirmayman, ha? 80 kilo demayman, ha? 3 ta ham demayman, ha? Bir dona, 2 dona qilsangiz yetadi. Shu narsani ketdi. Yo, turnikmi? Da. Turnikda boshqa narsa yo'qmi? Kis. Izlasizda menda hozir. Keling, aka. Qaranglar. Shurga chiqish kerak. Man bo'lmi? Yo'q. Ha, qo'y. Ushlab chiqib ko'raman. Yo'q, ushlamasdan. Shu yelka pasi tegish kerak, menga 2 marta yetadi. Mana. Mancha. Mamni ushlab chiqishim kerak. Ushlash kerak emas, ushlash kerak emas. Chunki ko'rmaganman-da bu narsani. Ketdi, ikkita. Shans menga. Ushlab qilamiz. Ko'proq beraman hozir senga. Ushlab olsang-da. Ushlab bo'lmaydi. O'sha hammamiz kutgan gorizont bermayman, ha? Ana qiyin vis elementlar bermayman bo'pti gapi. Asosan elementlar qila olmayman hozirdan aytaman. Da, elementlar bermayman, o'shaning uchun kuch bilan qiladigan narsalarni beraman. Vestni ko'p qo'yamiz orqamizga va ajmanya qilamiz. 3-chi shartimiz vest bilan qilamiz. Ajmanya ustimizga 60 kg qo'yib, spokoyna 5 ta ajmanya. Sababi 3-chi shart bo'lgani uchun bunaqa qiyinlashtirib o'tirmang. Bundan keyin arvesingni kutib qolinglar. Ketdi, aka. Asosan. Normal ya? Da. Şu. Oba. 5 tarçımanya. 60 kilogram bile. Ali okamızdan hazır kütüp kalan. Ali oka. Da. Boşat veres. Boşluyuz. Da. Kurut geçilen yanım geliyor.
skrutdan ikkalasini yomon qotadi. Ketdi oke. 3 ta. 1 2 3-chisi. 3 4 4 ta. 5 ta gap. To'xtang. To'xtang, tushib ketdi. Ola, valoy. Siz qanaqadir deta olmadi, qiyin zadanga bering onasini bilsin. Jigarim ezilib ketsin, qila olmayman. 3-chi topshiriq Big Superga. O'sha aytgan gapim, 70 kilo turnir qilganlar vest bilan 32 demay og'iroq oladilar. O'shanga to'g'rilab, o'zlarining vestlari bilan 32 10 ta ishlab berishlari kerak. 10 ta chiqadim. 5-6 ta ketdi. Nechchi qo'yamiz? Mana shu es. Drift 20 hisoblaylik, mayli. 40 60 kilo. O'zim qilib ko'rsataymi yoki shart emas? Yo'q, qo'ying. Aka mana. 60 kiloni oddiygina xohlasa, talchoq bilan osildi. Xohlasalar, o'ms. To'liq osildi. 5 ta qilsalar ham, 4 ta bitta ko'rsatib bering endi o'zingiz qilib. Ha, 5 ta qilib ko'rsating. İki, üç, dört, beş de. Bir adı, dostos, bir adı vese 80 kilo ama 65 kilo ama bu ise 60 kilo. Bir adı 20 kilo yengir, benden 5 kilo yengir. Ma biceps işlemiyim ha. Endi hozir ko'ramiz. Qattiq ushlaydi buni, aka. Sirini qivat. Shumi? Ha. Opalni yapishtirib qo'ygan. Hop. Ke. Jab tiza bilan emas. 3. 4. Yetta doning bella. Ey. 6 ta desam bo'lar ekan-a? 6 ta desam? 7 ta desiz 7 ta qilardim o'ka xarakter bilan. 6 ta desam qop ketaman des. Nereyali qiyin ekan. Nereyali. Lekin xarakter bilan bo'lar. Mundo o'sha mundo. Ketdi. Keling. Mana sizlarga va'da qilgan arm wrestlingimiz. Buni olay aytib qo'yishim kerak. Arvesingda, конечно, workoutchilarda preimushchestvosi ko'proq, sababi biz ko'proq turnik ishlaymiz, element qilamiz, predplechiga va svyazkalarga ko'proq nagruzka tushadi. Shu sababdan. To'g'rimi aka? Tushunam. Lekin bir baribir ham qiziqishga kuchimizni sinab ko'ramiz. Mana ancha bo'ldi arvesing. Aka, men o'zi anchadan beri arm o'ynamaganman. Birinchi kist olib o'tiramiz, birinchi kist qilamiz. 1 2 3 ga olamiz. Xo'p. Kimdir bittasi kelib turibsan mana menga. Ja, shartmas. Ketdi. 1 2 3. U kuchli ekan lekin. Ha, bosing. Siyaska. Mam yomon tortadi. Yo'q. Keling, da vabshe men aytam og'rib qoladi. O'ng qo'l endi chap qo'l. Chapni o'ynab ko'ramiz. Okada chap qo'li tushib turibdi, deyapdi. Bemushisni. Lekin nabarat. Chapda kutyagansiz gap o'yla ekan, aka. Bu 50 kilo, 60 kilo vesga ishonmaydi, to'g'risi. Realni. Bor-da kuch. Quvvat bor. Biz ayni tosh ko'tarib, ves olib turgan bo'lsa ham, ancha chiniqqan bo'ldi. Bilasizlar o'zlaringiz ham workout, bodybuilding nisbatan ancha-uncha turnik bo'yicha ham, boshqa elementlar bo'yicha ham, biz ajrimani bo'yicha ham yetib qo'yadi, buni tan olish kerak. Ves bo'yicha to'g'ri endi. Katta veslar ko'taramiz desa, o'shanda o'rganib qolgan, muskul o'sib o'rganib bo'lgan, silovoy narsalarga. Farq qilsa shunda. Da, lekin anunga oyog'im uzilib ketadi dedi, aka. Nega qilmaysiz? Okani maslahatlari,
o'pitlari va bizga juda kerak bo'lgan aynan farmakologiya bo'yicha juda bizga asqotadi va biz bundan tashqari yana Instagramda sizlarga obuchalki videolar chiqaramiz. Xudo xolasa. Eng asosiysi, da, kuzatishda davom etinglar. Bu bizning birinchi rubrikamiz bo'ldi va sizlarga aytib qo'yaman, tabiiy treningga qilinglar. Tabiiy treningga uzoq vaqtda chiqadi, lekin kuchi albatta bo'ladi. Mana 9 yildan beri treningga qilaman. Jang unaqa ot bo'lib ketmasak ham, xudoga shukr, quvvatimiz bor. To'g'rimi? Siz ham tabiiyni tavsiya qilasiz? Tabiiy, men ham chunki o'zim testosteronlardan foydalanmayman. Olchi qoida aytaman, no gormonal ustidan foydalanganligimni aytaman, sababi menda svaskamda qattiq travma yaxshi bo'lgan. To'g'risi, travmani oldini olish uchun folibom ishlatganman o'sha narsani, sababi gormonal ustidan bilasizlar, 191 ta amino kislotadan tashkil topgan. U ja testosteronga o'xshagan narsa emas, prosta klietkalarni tezroq tiklash uchun. Men sizlarga oddiygina qilib tushuntiraman, ko'proq yeydigan narsalar kurini guruchka, mol go'shti va grechka, guruch, yana nima o'ke, perlovka, uglevodlar, sizlarga uglevod. Sizirovkalarni ichmanglar, shirinliklarni yemanglar, shirinliklardan voz kechinglar, 5 ga 1 da tugatinglar. Kimlar juda ham zarar, quvvatlar chiqib soronlar tushib ketadi, shuni o'ringlar. Treningovkani cherezdan qilinglar, keyingi rubrikamizda kim mehmon bo'lishini va kim bilan battle qilishini kommentariyada kutamiz do'stlar. Sizga kattakon rahmat. Sizga ham rahmat chaqirdim. Xo'p. Davom.